bugungi darsimizda ya'ni oylik ish haqqi e, hisoblaymiz o'tgan dars oylik ish haqi juda judayam sodda ko'rinishda işte. bugan biza oylik ish haqimizga ya'ni qo'shib e, beriladigan pullar va ushlanmalarni ko'ramiz sal murakkabroq bo'ladi shuning uchun buni alohida yana bitta darslik qildik birinchi darsimizni o'rgangandan keyin ikkinchi darsimiz tushunish sal osonroq bo'ladi shuning uchun shunaqa qilib alohida alohida qilib video qilyapmiz endi hozir bunda 2 kishiga oylik ish haqqini hisoblashdi, ko'ramiz birinchi undan buni farqi unda faqat oylik ish haqqini hisoblashdi o'zi edi bunda hozir e, daromad so, ipoteka krediti kontrakt moddiy yordam mukofot pul berishlarni ham ko'rib o'tamiz buning uchun biz bunga okladimizni yozamiz olad yozamiz ya'ni yigirma bir kunlik ish kunida buni birinchi xodimimizni direktorimiz yigirma bir kun kelgan qilib ish boshqaruvchimiz yigirma kelgan qilib e, qo'yamiz endi hisoblangan ish haqqini biza hisoblashimiz uchun o'tgan darsda savda jadvalimizda ko'rib o'tgandik okladnibbo'l e, jami ish kuniga keyin ko'paytiryapmiz kelgan ish kuniga bizaga kelgan ish kuniga qarab e, oylik hisoblangan oylik ish haqqisini chiqarib beryapti mana tenglik to'rt millionni biza bo'lyapmiz yigirma birga maqsad bir kunga necha puldan tushishi aniq bo'lyapti keyin bo'lganimizdan so'ng ko'paytiryapmiz kelgan ish kuniga buni mukofot pulini ya'ni xodim yaxshi ishlagan bo'lsa oylik ish haqisini misol uchun bir barobaridai ikki barovaridami ellik foizdanmi yo yetmish foizdanmi oylik ish haqqisiga mukofot puli berishi mumkin yaxshi ishlaganligi uchun ya'ni biza mukofot puliga bir million e, yozib turaylik bitta xodimga beramiz mayli keyingi xodimga bermaymiz moddiy yordam ya'ni moddiy yordam moddiy yordam e, o'zi asosan direktorga moddiy yordam berilmaydi e, ish boshqaruvchi ish boshqaruvchimiz ham bizarni misol uchun moddiy yordamga muhtoj bo'lmaydi en endi hisoblanishini ko'rib o'tamiz bunga besh yuz ming so'm moddiy yordam yozaylik besh yuz ming so'm jam hisoblangan ish haqqi jam hisoblangan ish haqqimizni biza topishimiz uchun tenglik belgisini qo'yamiz hisoblangan ish haqqini plyus mukofot e, puli plyus agar moddiy yordam ham bo'lsa moddiy yordamni ham biza qo'shib qo'yamiz bunda moddiy yordam yo'qligi uchun jami hisoblangan ish haqqisiga biza mukofot puli bilan faqat mm hisoblangan -hmm. ish haqqisini qo'yib qo'ydik mana olti million so'm bo'ldi mm -hmm. bu ham xuddi shunday bo'ladi jami hisoblangan ish haqqiga hisoblangan ish haqqini plus va moddiy yordam mm chiqadi -hmm. kontrakt endi xodimimizni misol uchun ayolimi farzandimi kontrakt to'lovchisi bo'lsa oyligidan kontrakt ketayotgan bo'lsa shu kontraktni yozib qo'yishimiz mumkin 500 yuz ming so'm ipoteka krediti ya'ni ipoteka ip krediti ham bitta xodimimizga hozir yozib ishlanishini ko'rsatib o'tamiz 600 yuz so'm olti yuz ming so'm endi ipoteka krediti daromad solig'i daromad solig'i hisoblanadigan qism bo'lishi kerak bu daromad solig'i hisoblanadigan qism mana daromad solig'i hisoblanadigan qismni qanday topib olamiz bu daromad solig'i hisoblanadigan qismni topib olsak biza shu daromad solig'i hisoblanadigan qismdan daromad solig'ini olsak bo'ladi buning uchun biza barobar belgisini qo'yamiz jami hisoblangan ish haqqidan ayiramiz biza ya'ni agar moddiy yordam bo'lsa moddiy yordamni ayiramiz va yana ayiramiz kontrakt hozir tushuntirib o'taman kontrakt. yana ayiramiz biza ипотека krediti bu yerga besh million besh ming so'm chiqyapti 5 million 500 ming so'm endi nima uchun men moddiy yordamni ham ayirdim agar bian shu yerda xodimimizni boshqa xodimlarimizga moddiy yordam yozilgan bo'lsa moddiy yordamdan 12% ikki solig'i hisoblanmaydi shuning uchun biz moddiy yordamni ham ayirib qo'ydik i kontraktdan ham 12% ikki foiz to'lanadigan qismidan e, daromad solig'iga tortilmaydi shu to'lanadigan qismi va ipoteka krediti ipoteka kreditidan ham hozirgi kunda misol uchun e, daromad solig'iga tortilmaydi shuni e, hisobiga biza ayirib qo'ydik mana bu qolgan besh million besh yuz ming so'mimizdan daromad solig'i olsak bo'ladi endi formulaga qo'yyapmiz biza osta daromad solig'i daromad solig'ini bizda topishimiz uchun tenglik belgisini qo'yamiz mana bundan e, ko'paytiramiz o'n ikki bo'lamiz yuz bizaga daromad solig'imiz kelib chiqyapti mana yani, ko'paytiramiz o'n ikki bo'lamiz yuz inipes inipes pensianniy fondimiz stavkasi nol butun bir foiz bo'ladi nol yani, butun bir foiz npsm ham daromad solig'i hisoblanadigan qismdan olinadi ya'ni mana bu summani biza ko'paytiramiz nol butun birga orqasiga foiz belgisini ham qo'ysak bo'ladi mana bunday qilib tenglik mana yana pator ko'rsataman buni biza ko'paytiramiz nol butun birga birgap kelib chiqdi endi daromad solig'i daromad solig'i mp deganimiz bor bu yerda daromad solig'i impesiz degani ya'ni daromad solig'i impesizni topishimiz uchun daromad solig'idan ayiramiz impesti daromad solig'idan impe aytsak, mana bizaga daromad solig'i impez kelib chiqadi endi kommunal ya'ni kommunal uh, to'lovlar yani, boya aytib o'tdik biza <laughs> elektr energiya gaz svet shularga uh, ketadigan to'lovlarimiz hisoblanadi shunga ixtiyoriy bir qirq ming so'mdan yozib qo'ysak bo'ladi bu bizai kommunal to'loviz endi ushlanma ya'ni bizarni oylik ish haqqimizdan ushlab qolinadigan ushlanmani bu yerga biza kiritishimiz kerak buni qanday kiritsak bo'ladi ya'ni tenglik belgisini qo'yamiz e, topishimiz kerak tenglik belgisini qo'yamiz tenglik belgisini qo'yganimizdan so'ng yani jami ushlanmani topib olishimiz uchun biza daromad solig'ini qo'shamiz daromad solig'ini va kommunalni qo'shamiz kontrakt bo'lsa kontraktimizni ipoteka e, kredit bo'lsa ipoteka kreditimizni bizada kontrakt bor ekan kontrakt biza shularni qo'shib qo'yamiz bizani jami summamiz kelib chiqadi ya'ni ishlangan summamiz buni ham xuddi shunday qilamiz kommunal to'lov oylik ish haqqimizdan ushlanma hisoblanadi daromad solig'i oylik ish haqimizdan ushlanma hisoblanadi va ipoteka krediti endi esa qo'lga tegadigan summa ya'ni qo'lga tegadigan summani topishimiz uchun baravar belgisini qo'ygan holda jami hisoblangan ish haqqidan jami hisoblangan ish haqidan biza ayramiz jami iushlanmani bizaga ge qo'lga tegadigan summa kelib chiqadi mana paftor ko'rsataman jami hisoblangan ish haqidan ayiryapmiz biza jami ushlanmani bizaga ge qo'lga tegadigan summa kelib chiqyapti plastik naqdda va qoldiqda plastikda qanday berishni işte, biza o'tgan darslarda ko'rib o'tuvdik tezlashtirib o'tib ketsak bo'ladi misol uchun yigirma foizini biz biza ko'paytiramiz yigirma foizini plastik kartada berishimiz mumkin plastik kartada qolgan sakson foizini esa qolgan sakson foizini ko'paytiramiz sakson sakson foizini e, naqd ko'rinishda berishimiz mumkin endi qoldiq um, summa misol uchun barobar belgisini qo'yamiz 80% foy, ya'ni qo'shamiz e, naqdni va plastikni keyin biz ayiramiz qo'lga tegish kerak bo'lgan summani man bizaga 0% chiqarib beryapti ya'ni hech qanaqa qoldiq qolmadi deb ko'rsatib beryapti e'tiborlaringiz uchun rahmat keyingi darslarda ko'rishguncha xayr